Viloyat davlat soliq boshqarmasida O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan tadbir tashkil etildi. Unda viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i Shukurullaxon Nisbatxonov ishtirok etib, yig'ilganlarni mustaqillik bayrami bilan tabrikladi. Tadbirda ta'kidlanganidek, xalqimizning ulkan jasorati va matonati bilan 1991 yil 31 avgust kuni qo'lga kiritilgan O'zbekiston Respublikasining davlat mustaqilligi ko'p ming yillik tariximizdagi hech qachon unutilmaydigan qadr qimmati va ahamiyati yillar asrlar o'tgani sayin tobora ortib boradigan buyuk tarixiy voqeadir. Aynan milliy mustaqillik el yurt uchun jahon hamjamiyatidan munosib o'rin egallab, huquqiy demokratik davlat va erkin fuqarolik jamiyatini qurish, shu jumladan hayotning turli soha va tarmoqlarida keng qo'llamli islohotlarni amalga oshirish uchun mustahkam zamin yaratib, erishayotgan barcha yutuq va marralarimizning asosiy manbai bo'lib kelmoqda. Tadbirda viloyat davlat soliq xizmati idoralarida samarali mehnat qilib, hamkasblariga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlar boshqarma boshlig'ining faxriy yorlig'i va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Men 2017 yildan beri soliq tizimida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Sohaning sir-asrorlarini malakali mutaxassislardan o'rganib kelmoqdaman. Mana bugun bir kichik bir mehnatimiz boshqarma boshlig'imiz tomonidan yuqori baholanib, faxriy yorliq bilan taqdirlandim. Bu e'tirof menga kuch g'ayrat va o'z navbatida mas'uliyat yuklaydi. Kelgusida sohamiz rivoji, yurtimiz ravnaqi uchun o'zimning munosib hissamni qo'shishga harakat qilaman. Shu fursatdan foydalanib, jamoadoshlarimni, butun O'zbekiston xalqini mustaqilligimizning 31 yillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Mustaqillik ulug' va bebaho ne'mat. Bugungi tinch va erkin hayotni qadrlab, shukronalik tuyg'usi bilan yashash, olib borilayotgan islohotlarga daxldorlikni his qilish har birimizning fuqarolik burchimizdir.